Mana, joyi kelganda aytib ketishim kerak, bu hayotda реальный bo'lgan voqea. 3 yil davomida har xil doktorlarga, shifokorlarga murojaat qilganlar, onkologlarga murojaat qilganlar, boshqa dermatologlarga. U yerda to'g'ri tashxis qo'yish qiyin bo'lgan, ya'ni bularga ko'rishganda fil oyoqlik degan kasallik bor, shunaqa tashxis qo'yishgan. Hattoki gistologiya ham olishgan, ya'ni onkologiyaga o'ylab turib gistologiya olishganda, lekin bizadagi mutaxassislar bo'lmagani hisobiga, afsuski, to'g'ri tashxis qo'yisholmagan bu bemorga. Bularda miksedema degan kasallik, ya'ni bular 18 yil oldin bo'qoqlarini oldirganlar operatsiya usulida. Bo'qoq oldirgandan keyin organizmda modda almashinuv jarayonlari buzilib ketgan va o'shani hisobiga terini ostida shilliq yig'ilgan. Лечения sida faqat davosida bittagina o'sha L-tiroksin deydi endokrinologlarimizda, tiroksin, L-tiroksin, ya'ni oldini bosuvchi terapiya deydi, заменяющий terapiya deydi. Bu qoni o'rniga ishlaydigan dori bilan tuzatib yuborsa bo'ladi. Ya'ni o'sha dorini ichganlari hisobiga bularda endi tez orqaga qaytmaydiyu, lekin bir 6 oy, bir yilgacha o'z holatlariga, xudo xohlasa, keladilar. Va shu tashxisni qo'yib, biza to'g'ri yo'nalish berdik va endokrinologiya markaziga yubordik bu bemorimizni. Shunga o'xshagan yillar davomida qiynalib, to'g'ri tashxis ololmayotganda yoki olayotgan davodan effekt bo'lmayotgan paytda bizaga murojaat qilib kelsanglar, biza, xudo xohlasa, to'g'ri tashxis qo'yib beramiz. To'g'ri tashxis 50% davo, ya'ni to'g'ri tashxisdan keyin davoni mukammal qilib olib borishimiz mumkin bo'ladi. Bizaga murojaat qilinglar.